To'xtab turing. 30 keyin 90 keyin chiroq qaylaymiz, bormi yo'qmi? Yo'q. Bormi yo'qmi qaylaymiz. Men birinchi ravolda ikkinchisi qo'l turmas. Uchinchisi xotin chiqarmas. Xotin chiqarmas. To'rtinchi qadam o't o'chirmas. Belgilangan surat bo'yicha O't o'chirmas. Beshinchi qadam tasma bo'shtmas. Oltinchi qadam sol tarafga qo'yib bexatarma. Ishni ichib yotmas. Chiq qo'llab yoptoq. Oqsal qilma yapan. Imtihonimiz tugab chiqdi. Emsa hozir ma cho'ng yo'lga chiqdik hozir. Ha, ma ishni zo'rdan besaman. Ma knopkani A knopkani besan. Uch knopka bor. O'rindiqni birsa tekshirish muvaffaqiyatli biqinizga besib o'tib, tekshirish muvaffaqiyatli laba ochilmas. Ha, shoshasan. Olmazman. Rulni yerim qaran solgan. Bo'ldi, mushtalatda, xuddi Titrishal ishqa. Bu yemem ketgandan men hozir emniyat ko'ramiz ha. Soni chiran yaqa. To'rtni sana o'tib, qo'ltirimizni qo'yib turing. Qo'ltirimizni qo'yib turing. Yaxshi. Asta-asta chiqib yaqinimizga qo'l chiqamiz. Pistonga lihajni qo'yib o'tamiz. Lihajni qo'yib o'tamiz. Sol taraf yaqinimizga yo'l chiqamiz. Ay, bo'ldi, uchish kerak. Uchimiz nima ta'tilda. Mayga desa. Mayga desa, meya qaylab 15 ga chiqib ishga qolamiz. Bo'ldi. Mayni qo'yib turing. Lihajni desa ishga qo'ying. Lihajni qo'yib turing. Yaxshi, yo'lni o'tirib qaylang. Siqish ketsa, yo'lni qayon tasa shu ammada. May desa, 20 tepaga chiqaran. Mayni qo'yib turing. Lihajni desa ish kerak. Lihajni qo'yib turing. Endi o'ng burilish va birinchilab chiqqan tur. O'ngdan burilishini yaqin. 20 ga tushirib, yengil tormoz chekib plan. Lihajni desa, yengil tormoz besib ta boshda. Ha, bo'ldi. Lihajni deb ishga keling. Hozir ishga tatib turing. Lihajni qo'yib turing, ishtirab qo'yib turing. Tormoz yo'l qayda bexatar qayraverang. Ma ishki siziqni o'ttirgan may desmaymiz ma qayergacha o'zam pirda chirmiz. Ma siziqni desmay chirang. Ama ikki numarli qo'lchma intamaydi nima hozir. Endi may desab yana 20 ga chiqib ishon o'tqayotgan. May bosamiz, oldiga maytan qaylaymiz. Bo'ldi, may qo'ytan. May qo'ytan fikr. Ne qachon desab ishga. Mashinaning yurish surati bilan Ne qachon qo'ytan. Hozir may desam 20 chiqsam 30 chiqarib aytsan, shuni shu 10 numar ta'tda. So'z moslashsa 10 numar ta'tda shu turda. Tushundingizmi? Men 20 deganki 20 chiqsizmi? Buni chiq desa qo'yasiz bo'lmaydi. Sira 25 dan men 30 bilan 20 o'ttirdi mamiz. Oldiga maytan qaylab maqsaz, 5 nuqta qaylanmaymiz. Piyoda keldik. Qog'oz yengil tormoz chekib ali haydasmaymiz tormoz bo'ldi. May desamda. Chaqirib qo'ying. Tormozdan keyinlam may qutimiz o'ylab olsin. Eshib ketmasin. Siq desmaymiz. Endi siz mana hech nima bilmayman, jiqroq kelib qolmasiz, jiqroq anglab qolsangizlar bo'ldi. Endi may desaverang, 23 qolibdi. Davomli qutimiz mayni tubidlam turdi. Eshib ketmasin. Tubi turdisi desa vermaymiz. Sal eshib ketsa, sal tortib qo'yamiz, tushib ketsa ko'tarib qo'yamiz, oldiga mishaga tang qaylan ko'zingizga jug'ra o'ynasin. Bir nuqtaga qaylanmang. Mashina bir ketay deb qolsa, munda tortimiz, mayda istaymiz. Ha, eshib ketsa tortib o'tamiz, putimiz ko'taramiz, putimiz. Ey, mayna tubi turda putimiz. Tortib o'tmizdan biroqdan tortib o'tamiz, mangmaydi o'zi bu mashina. Mayda qog'ozdek bespamiz mayna. Bek eshib ketmasin, sal tortib putimizdan. Tekkizib turamayga. Endi oldimizda sol burilish var. Soldan burilishini yaqin. 20 ga tushiraman tormozlab. Ha, tushiraman. Bo'ldi, lehachon desab, ishga o'tqalayotgan. Lehachon qo'yib o'tang. Mushta bos bo'ldi. Oldimizda piyoda yo'l var. A piyoda yo'ldan 5 metr yengil 5 chomdan burun yengil tormozdan turibmiz. Qog'oz tormoz chekib o'tang. Tormoz bo'ldi. Mushu tormoz bo'lajimi? Bu yerdan qaramayroq qilam. Chetga yo'l chirmiz, qarg'alib chirang. Endi 20 ga chiqman qaydan oldi qaydan. 20 ga chiqirib bo'ldi, may qo'ytang. Ne qachon desa pishgan. Pishga pulab oldimiz yo'l o'zgarish degan bir turma. Soldan chiroq yaqin. To'rtni sana yo'l qayda chiqdan. Yo'l bexatarma, chiqa. Qarib chiqar olmanda alama. Voy, ma yo'lga o'timiz bo'ldi ukam. Qaytiransam keyinlam qaytolmaysiz, ma yo'lni ma qarilmas. Mayran. Yo'l o'zgarish degan qalan, a yo'l bilakda, ma yo'l bilak o'tishning o'zi yo'l o'zgarish hisoblanadi. Jiqmaydasizman. Endi soldan chiroq yaqin o'tan. 20 ga tushiran tormoz besib. Ne qachon deb ishga o'tqayotgan. O't qaylama. Sal tormoz besib qo'ying, asta g'ina. Endi bu yerdan o'ngga kengroq qarab, rulni hamma qatlan, tez surib qaytirang so'l tarafga. Mana bu qaytirish yo'lida. Chetki yo'lga cheganda rulni tuzang. Ha, endi moy bergan. 20 tubiga chiqarib, bo'ldi, moy qo'ying. Diqqatchan desa 3-chi xod qiling. Oldingi mashina yondosh. Yondash degan gap so'l chiroq yoq emas. Mashina gevisi qaydan hukam. 5 sana. So'l yo'l bexatarma. Chiqa. Biz oldin mashinani yondoshni ma yo'l chiqdik boshda. Mashina tuz rulni tuz qilayotgandan keyin o'ng chiroq yoqma hamda. Endi rul mitlatmay aynoq qilib 5 sana. Inib chirmiz. Asliga qaytmiz degan gap. Ma yondash yo'lda. Yo'l o'zgartish bo'lsa, yo'lni ma chiqib ketgan o'zim yo'l o'zgartish yo'lda. Tushundingizmi? Endi o'ng burilish va o'ng chiroq yoqqa. Yo'l eg'izida o'ngga. O'ngdan tepaga. O'ng desak, so'l bo'lsak, bizim bir so'zlar. O'ngga yoqqa chiroqni. Tormozlab ishga o't qilyapti. Diqqatchan dastlab nima ishga kelyapti? Diqqatchan dastlab. Diqqatchan dastlab, ha. Qo'yib turamiz hozir. Qo'ysa panka qo'yib turamiz. O'ngga atsa so'lga bo'lsak nechta marta ekan? Biz deydi. Buda xato bo'lmoqchimi? Moy beraman. 20 tubiga chiqilib bo'ldi. Bo'ldi. Hozir 20 islam tutamiz maydon qo'yibsiz, o'zi 25 chiqib bo'ldi. Ham 3 kilo diqqatchan dastlab. Qo'yib tutamiz, moy besib manga. Tutamiz ukam davomli ya mayning ya tormozni tupib turdi. Erkin bunda yadi turmaydi. Bu mashina o'zi mangmaydi. Sifir teshib ketmisan. Nima mayda tutamiz tortibsiz? Yengil ozroq qaqazak moy berib mangmas. Men tutolmay kuratim, nima qaylab boqman, kuradim yo'qmi? Siz menda yo'q tortindi deb turasiz, men ko'rib qolaman. Moy beraman. 25 ta man. Ustoz meni emas, hamma odam ko'radi. Men tortolmagansiz, ha? Issiq desangiz yo'qmi? Ma issiq desangiz, mana haq so'qayotganliklar o'xshashlar. So'qaysiz bo'lmaydigandir. Moy berang. 25 ta manga. Ozroq moyni besib tutib manga 25 ta 30 orliqda. Oldingi moyga tang qaylab manga. Moy beraverang. Tushib ketib bordi surat. Piyoda yo'lni kelib qoldik. Moy berang oldinroq borganda hozir burmilab qoldi. Hem yengil tormoz chekan. Qog'oz bo'ldi. Keyin moy besib tang. Az surat tushib ketsa, 20 tushib ketsa 10 numara tutib oldi. Shuni xotay surat 20. Tushundingizmi? Silmay bagach. Surat tushib ketmisan. Hem 10 chiroqni yoqib o'tamiz, oldimiz 10 burilish va 20ga tushirib ishga o't qilib o'tamiz. Qachon dastlab ishga kelaman? Oldi taraf yo'l eg'izida o'ngga. Ukam qo'tsqa qaylamaygan va'da bergan tonsqon nima qaylaysiz? Qaylashni qaylamaslikni unutib qoldingizmi? Bunga. Piyoda yo'l 5 metr tormoz piyoda yo'l qolganda tormoz qaz bo'ldi. So'l tarafga yo'l qaylab turgan. Qaylab mamiz. Mashina bormi yo'qmi? Chetga yo'lga o'tamiz. Qiypa chiqamiz. Mandara qiypa chiqamiz. A yo'lga shechiramiz. Endi moy besan 20ga chiqarib bilan ishga olamiz. Bo'lmay qo'ytan. Qachon desam bilan ishga olaman. Ha, qaylma fikr. Oldin tuzlin yava. Tuzlin yaga tub tuz manga bitta. Yengil manda tasqapamiz. Qiyon kessa rul qaylamaymiz, sirt qaylamaymiz, moy basqash ma nima qilib moyda putingiz nima ketdi? Nima qishib ketadi? Moyda bir tika yo'q-da. Ay ay ay, bak eshib ketmisan. Bu narsa ko'rsatib qo'yapmiz ya moyda tashna. Tuz liniya Ozroq tasam. oyoqlashtirish. Davomli moyni tubida tosafkan putingiz. Bu yerda so'ldan chiroq yoqib qo'yamiz. Oldinni qaytirish 20ga tushirib, qachon dastlab ishga qiladi? Qachon qo'yadi? Putingiz nima ish moyni tubida turmaydi. So'lroq menga. Yana so'lni chiroq o'chib qolibdi, yana yoqamiz. O'shani keynimiz qaytiramiz ma'arliqdan. Oxirgi daraxt o'rinda qo'nilganda ham rul qatlaysiz. Ha. O'ttir yo'l. Endi 30 bekat degan bir narsa bor. O'sha 30 bekat u ba'dan nuqta 3-chi, 4-chi daraxt kelganda tormoz. Tormoz. Yengil besan tormoz topa oldingizmi? Ash tormoz. Ha, mashina siq desib o'tibsiz, rul qaylamamsiz. Maysan. 20ga chiqarib ishga bo'ldi. Qachon desa ishga dedi. Ha, oldimizda uchirish deb bir tur bor. Yana uchirishni biz ishga o't qilaylik. Ishga o't qilaylik. Mexanizm qo'yib, sol taraf 30 dan keltirib, menga. Putingiz tormoz tubiga chiqqach, tormoz besang, tormoz besang. Ha. Azroq osimiz yanga yuvgaji nimasi 30 dan keltirib, mana O'zbekiston ko'rdingizmi? Yuvgaji sukib, mansa 30 dan keldi. Oyoqlashdi. Ha, endi may besang. 20 tubiga chiqib 3 keldi, ta. Bo'ldi. Nechqachon dastlabdan 3 keldi, ta. Xud qaymansa meni olmaysiz shundami? Mana shu tuz qilib, o'ngdan chiran yiqib, ta. Yanda to'xtadim. O'ngdan chiran yiqib, ta. O'ng burilishdan keyin. Tash, burilish, 20ga tushirib 2 kelgan. O'zgartish. Endi qachon desam 2 keldi, ta. Mashina to'xtatish qatorliqlarda burilish chirog'i Ikki kelaver, yoki xato ishlatish. Nechqachon qo'yib, ta. Layoqatsiz. Endi yana hajida azroq yerim qisib, dovonni chiqqan o'xshash mana bu yuvgajini sizni o'ng yonga sukab 30 dan qanday qilsa keltirib boqing, qancha keltiradi qana gompoz kirib qo'y. Sal yiqilishan. Yaqin 30 kamda kelgan to'xtang. Keldim kelmadimi? To'xtang. To'xtab turing. 30 dan kelib to'xtagandan keyin chiroq qaylaymiz, bormi yo'qmi? Yo'qmi? Bormi yo'qmi qaylaymiz. Men birinchi ravolda, ikkinchisi qo'l turmas. Uchinchisi xotdan chiqarmas. Xotdan chiqarmas. Tarafdan kelgan avtomobilga To'rtinchi qadamda o'tni o'chirmas. Belgilangan surat bo'yicha O'tni o'chirmas. Beshinchi qadam tasma bo'shtmas. Oltinchi qadam so'l tarafga yo'l qo'yib bexatarma. Eshikni ichib yopmas. Ishq qo'llab yopitoq. Oqsal qilma yapang. Intamiz tugab chiqibdi. Menga qarang. Necha nomer qog'ozdan kelibsiz? 320. Siz tunji qatim qintam necha nomer qog'ozdan kelgandingiz? Nima? Ha? 200 nomerlardan kelgan. 100 nomerlar qo'yib yo'llab. Siz birinchi qatimliq mishqingiz jiz ichib bermagan, ha, eng yaxshisi. Bo'sh Shundami? yurgan. Hozir siz ukangizga o'ngga olsam so'lga yoqdingiz. Qo't qayilmasam qayilib oldingiz. Bu butun yangi chiqqan o'quvchilar bor narsa mana. Avval ogohlantirish, hatto haqiqiy chanoqtimi o'rganib texim chanoqtimi kundan kunga chanoqtishni boshlayapman. Moslashanchimi? O'tinmaydiganligingiz aniq. Xato ish qilsangiz. Men deb bersam keyin o'talaydiganligingiz aniq. Tushundingizmi? Keyin chiqing. Shundan o'rganayotgan bolalar sizlar shu mashq qilish yangi jarayoni xod qaylovlab, qaylamangiz qaylovlab, o'ngda so'lga urilgan, uchtasi bir tiqa ishlar sizlar ko'rib boqqanman, shunga o'xshash ham yangi o'rganayotgan qilgan qishni sizlar bir kundan kun yaxshilab sizlar. Mushta qishin boqqan bolalar, mesela qishin boqqan deb yozib qo'yinglar, lekin shun turini shu 7 kun 8 kun o'rganib qolaydi, mush bola o'rganib qolayman, ashta tisirt o'rgangan bola domla qanaqa qilasan, chang tutman, lekin biroz og'izma bolalar qilishinglar. Domliq intamaydi mashq qilsizlar.